xop keling bugun aynan mana bu berilgan sirt integralini ishlaydigan bo'lsak bizda bu yerda sirtimiz es ko'rinishida belgilab olganmiz va bizda ning ko'rinishi x qo'shilgan igri kvadrat minus zetga teng ekan ho'p endi bizda kimizning qiymatlari noldan birgacha oraliqda o'zgaradi va irk qiymatlari bo'lsa 2 ikkigacha bo'lgan qiymatlarni qabul qilar ekan endi keling biz mana shu sirtimizni x y, z tekisligida chizib oladigan bo'lsak aynan Na, bu yerda bizda x y, z tekisligi berilgan Xo'p, bu yerda bizda ikimizning qiymatlari 0 dan 1 gacha bo'lgan oraliqda o'zgaradi va irikimiz bo'lsa 0 dan 2 gacha bo'lgan qiymatlarni qabul qiladi endi biz aynan mana shu yuzani tutashtiradigan bo'lsak keling mana bunday tutashtirib olaman demak biz mana shu yuzani hosil qilar ekanmiz Xop endi keling biz mana bu yerda z sirtimizni topib oladigan bo'lsak aynan mana bu berilgan ifodadan biz bemalol zetimiz x qo'shilgan Y kvadratga tengligini topib olishimiz mumkin Xo'p, endi biz bu yerda x ning qiymati 0 ga teng z zetimiz y kvadratga teng bo'lar ekan demak aynan mana bu y tekisligida biz zimizni chizadigan bo'lsak u parabola shaklida bo'ladi Xop endi keling buni ifodalab olsam bizda dastlabki reng iikga ikki qiymatini qo'yadigan bo'lsak bizda zetimiz to'rtga teng bo'ladi demak aynan mana bu nuqtada yotar ekan keling mos ranglarda belgilab oladigan bo'lsam ya'ni aynan mana bu nuqtada bizda r ikkiga teng va zimiz bo'lsa to'rtga teng ekan va biz aynan mana shunday qiymatlarni qo'yib tutashtiradigan bo'lsak mana shunday parabola shaklini hosil qilamiz Xo'p, endi y ning qiymati 0 ga teng bo'lganida bizda x ga teng bo'ladi ya'ni aynan mana bu o'qda yotadigan bo'lsa qachonki biz x ga 1 qiymatini qo'yib va y irikka 0 qiymatini qo'yadigan bo'lsak bizda zetimizning qiymati 1 ga teng bo'ladi keling buni tutashtiradigan bo'lsam demak biz taxminan mana shunday shaklni hosil qilamiz bu yerda bizda 1 ga va 0 ga teng bo'ladi Xo'p, endi keling misol uchun mana bu nuqtani ham hisoblab olaylik ya'ni bizda qachonki 2 ga va 1 ga teng bo'lganida mana bu yerga qo'yib z ni hisoblaydigan bo'lsak bu yerda kimiz 1 qo'shilgan ikki kvadrat demak biz 5 javobini olamiz 2 ikkini kvadrati 4, 4 qo'shilgan bir besh javobini berar ekan demak bizda de zetimizning qiymati 5 ga teng bo'ladi aytaylik beshimiz aynan mana bu nuqta bo'ladigan bo'lsa bu yerda biz bizda ztimizning qiymati 5 ga teng va biz keling aynan mana shu nuqtani ham tutashtirib olamiz Xo'p, demak biz taxminan mana shunday shaklni hosil qilar ekamiz aynan mana bu nuqtada bizda x ning qiymati 1 ga va y ning qiymati 2 ga teng endi biz mana bu yerni ham to'g'ri chiziq bilan tutashtiradigan bo'lsak biz aynan mana shu berilgan sirt yuzasini hosil qildik demak bizda sirtimiz mana shu ko'rinishda berilgan ekan va endi biz aynan mana shu berilgan sirt bo'yicha mana bu 2 ikkikar integralimizni hisoblab olmoqchimiz buning uchun keling men dastlab aynan x va y ni yangi parametr sifatida yozib oladigan bo'lsam ya'ni bizda aytaylik ksimiz u ga teng va yigrikimiz v ga teng bo'ladigan bo'lsin Xo'p, endi biz aynan z ni yozadigan bo'lsak bu yerda zetimiz u qo'shilgan v kvadratga teng bo'ladi Xo'p, endi keling aynan mana shu sirtimizni biz vektor funksiyasini ham yozib olamiz bizda vektor funksiya joylashuvni ifodalar edi demak keling aynan Ar, ya'ni mana shu sirtimizning joylashuv vektor funksiyasini biz u va v parametrlariga bog'liq tarzda yozib olamiz bunda yozadigan bo'lsak bizda aynan x koordinatasi u ga teng ko'paytirilgan i vektor qo'shilgan yigimiz bo'lsa v ga teng aynan mana bu bizda v ni beradi v ko'paytirilgan j vektor qo'shilgan zetimiz bizda yu qo'shilgan v kvadrat tarzida ifodalab olganmiz va biz buni k vektoriga ko'paytirishimiz zarur demak biz bu yerda aynan mana shu sirtimizning vektor funksiyasini u va p u va v parametrlariga bog'liq tarzda parametrlab oldik bu yerda bizda u ning qiymatlari 0 dan 1 gacha oraliqda o'zgaradi va v ning qiymatlari bo'lsa 0 dan 2 gacha oraliqdagi qiymatlarni qabul qiladi ho'p endi keyingi darsimizda biz aynan mana shu berilgan sirt integralimizni hisoblab olamiz